Townhouse so'raganlar uchun shaharning markazida, ya'ni Yagona darchaning orqasida 2 qavatli 2.2 sotixli townhouse'imiz sotuvga chiqyapti. Ko'rishingiz mumkin. Bu bizlarda hovli qismimiz bo'lyapti. Kattagina, spokойно mashina sig'adi. Kirib kelishimizdan o'ng tarafda hojatxonamiz joylashgan, barbekyu zonani qilishgan. Townhouse'imiz polni to'liq tayyor, faqat fasadini qilish kerak. Bu yerdan zeleniy zona bor, 90 kvadrat metrlik podvalimiz ham bor. Ketik obzorini ichkariga ko'ramiz. Xonadonimizga kirganimizdan o'ng tarafda oshxonamiz bo'lyapti. Oshxonamiz ham juda ham shinamgina, o'zini kuxni garnitur qo'yilgan. Kuxni garnitur potolokgacha kattagina oyna qo'yilgan. Stollari, kuxnyamiz juda kattagina. Bu tarafda hovlimiz bo'lyapti, prixojaya zona. Prixojaya zonamizda o'ng tarafdan chiroyli dizaynda oyna qilib qo'yishgan. To'g'ridan kelib kirganimizdan bu yerda mehmonxona bo'lyapti. Mehmonxona katta TV zonasi bilan birga. Bu yoqqa katta stol qo'ysangiz, mehmonlaringizni kutib olasiz. Mehmonxonamizdan hovlining orqa qismiga o'tamiz. Orqa qismi ham katta, stullar qo'yib, spokойно zavtrak, obed qilsangiz bo'ladi. Bu tarafda zina bor, 2-qavatga chiqishgan. Bu yerda umumiy sanuzel bo'lyapti. Совмещенный sanuzel bo'lyapti, vannali qo'yilgan. Bu детский yoki yotoqxona qilsangiz bo'ladi. Oynasi bor, отопление bor. Polni xonadonimiz juda ham yaxshi, sifatli remont qilingan. Polni kafellari bilan birga juda ham yoqdi menga. 2-qavatga chiqamiz. Chiroyli zinalarimizdan chiqqanimizdan katta hol bo'lyapti. Bu xonani ham mehmonxona qilsa bo'ladi. Divan, stol, televizor qilib, chunki juda katta. Bu yerda balkonga chiqish qismimiz bo'lyapti. Hovlini oldi ko'rinadi. Bu tarafda yana bitta xonamiz bo'lyapti. Yotoqxona, детский, kattagina polni remontlari bilan chiroyligina. Hovlimizda yana 2ta xona joylashgan. Bu yerda ham yotoqxona, детский qilsa bo'ladi. 2-qavatimizda yana bitta sanuzelimiz bor. Dushovoy qilingan. Fayza Townhouse narxi 195 ming bo'lyapti. Albatta, savdosi bor. Agar yoqgan bo'lsa, bitta like bosing va bizlarga murojaat qiling.